kanatdan uzatmani amalga oshirishga intilgandi. Burchak zarbasi Quvondi Quruziyev to'pni yetkazib berdi. Kurash davom etdi. Vaqt tenglashdi. Qadrli do'stlar, ikkinchi taym boshida hisob tenglashdi. Andri Chichinadze gol urdi. Uzatamiz. Mana Quvondi Quruziyev to'pni ichkariga yetkazdi. Baland sakradi. Darvozabonning qo'liga tegib to'p kirib ketmadimi? Chichinadzega tegdimi yoki? Ha, to'pni boshi bilan Andri Chichinadze urgan. Mana ha, bu Chichinadzening goli. Oh, Umar hozir to'pni boshi bilan sheriga yetkazib berayotgan bir palada Shohnazar to'pni egallab oldi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin va xavfli vaziyat bor va gol bilan yakunlanmoqda. Fatungan birinchi golga mualliflik qilyapti. Mana o'sha o'rlab ketdi Shohnazar Norbek to'pni. Bo'ldi bunday vaziyatlardan foydalanishni biladigan, ko'ziga surtib foydalanadigan futbolchilar sirasiga kiradi. Qarang qanchalik qulay. Nasaf tezlashmasa nasafligini yo'qotar ekan. Ko'ryapmiz. Oddiy jamoaga aylanib qoldi. Lekin vaqt davomida Toshmirzayev to'pni qabul qildi. O'ng qanotda hudud bor. Bir qaradi, raqibni aldamoqda. Pas beryapti yuqoridan. Bosh bilan yo'llangan zarba. Yana bir urinish. Shohnazar Norbekov 39-chi daqiqada to'ronni hisobda oldinga olib davom ettirish mumkin bo'lgan jarayonga o'tib almashib bo'ldi. Mana endi zarba bo'ladimi? O'tkazmayapti Neftchi futbolchilari. Blok ortidan blok, yana bir urinish bo'ladi. Uzatma bor. Xavfli vaziyat va gol. Hisob 1-1. Mana hozirgina aytib turgan edim. Hozir bir narsani ko'ramiz deb ko'rdik. Diqqat bilan vaziyatni kuzatamiz. Turon OKMK. Zarba 1-1. Xurshid Muxtorov hisobni tenglashtirdi. To'pni darvozani markaziy qismiga urdi Muxtorov. Asadbek Saidxonov mana bunday pasni amalga oshirayotgandi. To'pning yo'nalishi o'zgardi bunga ham. Zarba yo'llash mumkin Muxtorov chap oyoqda. Zarba to'p darvoza to'rida 0-1. Turon 12-chi daqiqada Muxtorovning goli evaziga hisobda oldinga chiqib olmoqda. Nodir Mukarov, Azizxon Murodov, nasabdan kelgan o'yinchilar. Hozir esa navbatdagi zarba va hisob ochilmoqda. Turon vakillari ajoyib uslubda Fayzullobek Jumanqo'ziyev. Jumanqo'ziyev markazga yorib kirdi, zarbani yo'lladi, rikoshet darvozabonni umuman chalg'itib tashladi va yana bir bora ko'ramiz. Jamoa sardoriga to'p tegib yo'nalishni o'zgartirdi va qaytarib bo'lmas holatga keldi. Hozir Turonning hujumini ko'rishimiz mumkin. Markazga to'p yetkazib berildi. Bo'shliqni topa oldi futbolchi. Abdurrashidov zarba 2-0. Turon vakillari ikkinchi taymda ham mana bunday muvaffaqiyatli harakatni davom ettirmoqda va albatta Shohmalik Komilov ikkinchi bo'limning eng yaxshi futbolchisi. Mana bu hujum ajoyib tarzda tashkil etildi. O'ng qanotga uzatma Abdurrashidovning pasi, Shohmalik Komilov esa ikkinchi qavatda hech qanday qarshilikka duch kelmadi va shunchaki to'pni darvozaga muvaffaqiyatli tarzda to'g'rilab qo'ydi. 2-0. Yaypalliklar birinchi davradagi mag'lubiyat uchun revansh olishmoqda. Turonning 5 nafar vakili jarima maydonchasi ichiga yetib kelgan zarba yo'llandi, gol! Turon hisobni ochib ketmoqda. Cristiano Ronaldo uslubida gol nishonlash. Shunga qadar biroq baribir mana bu gol ancha chiroyli chiqdi. Turon vakillari hisobda oldinga chiqib oldi. Nasafga oson kechmaydi, shunisi aniq. Balkim g'alabani ilib ketar yakun. To'p qaytadan belgilangan nuqtadan o'yinga kiritish kerakligini ko'rsatib qaytargan edi va so'nggi daqiqalarda hozir Turon futbolchilarida imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba, yana bir zarba va gol! Hisob tenglashdi. Kim darvozabon?
Yana bir imkoniyat himoyin. Aldamchi harakatlaridan jarima maydoni ichiga kirdi, to'pni saqlab qoldi, zarba! Yana bir zarba! Gol! Baribir himoyin Murtozoyev raqib darvozasini ishg'ol etishga erishayapti. Bizchi o'zbek futboliga yaxshi bir saviyali yosh o'yinchilarni, qudratlarni va gol o'sha jamoa hozir super gol urdi. Mana zarbani qarang, zarbani. Chap oyoqda e'tibor bering. Rustamxon Azimov mana shu tarzda to'pni darvozaga yo'lladi. Mukammal ijroga e'tibor bering. Ko'ramiz zarbani qanday bajaradi. Amalga oshiradi. Zarba! Ajoyib zarba, hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Hisob tenglashdi do'stlar. Yaxshi harakatlar, Mukarov uzatma o'tdi. Saidxonov zarba yo'lladi. 3-2 Turon. 96-chi daqiqada hisobda yana oldinga chiqib olmoqda. Qanday uchrashuv ikkinchi davra emas. Mana shunday super bahs bilan start olmoqda. Zaxiradan maydonga tushgan Asadbek Saidxonov. Asadbek Saidxonov. Kombinatsiya ajoyib chiqdi bu yerda. Ajoyib kombinatsiya va yakun ham. Uzoq burchakni darvozabonning qo'li yetmaydigan burchakni nishonga oldi va Turonga katta ehtimol bilan mavsumdagi birinchi g'alabani, super g'alabani keltirmoqda hozir Saidxonov.